Bortku uzatuvchi kasbining plus va minus tomonlari. Avvalambor styuardessa bu kim va nima ish qiladi? Keling shunga oydinlik kiritib boramiz. Styuardessa bu kabina ekipaj a'zosi va birinchi navbatda xavfsizlik uchun javob beradi. Undan keyin esa servis, ya'ni xizmat ko'rsatadi. Agar biror favqulodda holat bo'lib qolsa, bortku uzatuvchi yo'lovchiga birinchi bo'lib yordamga keladi. Endi bu kasbning pluslariga kelsak. Birinchisi, yaxshi oylik. İkincisi, to'liq imtiyozlar to'plami, ya'ni soz paket. Uchinchisi, dunyo bo'ylab tekin sayohat qilish. To'rtinchisi, ko'p yangi qiziqarli tanishlar orttirish imkoniyati. Va erta pensiyaga chiqish. Va albatta, yuqori statusdagi ish. Eh, va albatta romantika. Endi minuslari, sog'liqqa yaxshigina zarar yetishi. Ya'ni bu stabil grafik yo'qligi. Siz uyingizda kvartirandek bo'lasiz deyarli. Uyqusizlikka chalinish yoki uyquga to'ymaslik. Vaqt zonalarining o'zgarishi. Ya'ni kunduzi uchib ketdingiz va uchib boradigan davlatingizga yana kunduz vaqtida uchib keldingiz. Shubhasiz bu organizmga juda salbiy ta'sir qiladi. Bundan tashqari samolyotda parvoz davomida tik oyoqda yurib xizmat ko'rsatish. Ovqatlanish rejimi esa umuman unutsa bo'ladi. Nonushtani kechqurun, tushlikni esa ertalab qiladigan vaqtlar normal holatga kiradi. Va eng asosiysi, parvoz davomida bort kuzatuvchilar har doim kuchli bosim va samolyot turbinasi shovqini ostida ishlashadi. Undan keyin ish grafigi noaniq va komandirovochni bo'lganligi uchun yaqin insonlar bilan ko'rishish katta muammoga aylanishi mumkin. Bularning barchasi esa odamlarning psixologik holatiga ta'sir qiladi albatta. Agar shu minuslarga qaramasdan shu kasb egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, unda shaxsiy konsultatsiyamga sizni taklif qilaman. Konsultatsiya davomida siz qaysi kompaniyaga ishga kirish, styuardessa kasbi sizga to'g'ri keladimi? Ekzamen va treninglarga qanday tayyorlanish kerak? Oyliklari va daromad, estafeta va sayohat haqida bilib olasiz. Konsultatsiyaga yozilish uchun direktga avia deb yozing. Bu postni saqlanib qo'ying.